Farg'onadan Umra safariga sizlarga katta chegirma e'lon qilib qo'ydik. Narxini 985 dollardan qilib qo'ydik. 15 iyul Farg'ona Jidda yo'nalishidagi reysimiz sharoitlari go'zal holatda bo'ladi inshaalloh. Rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays firmasi Farg'ona Marg'ilon Mustaqillik ko'chasidan sizlar bilan yuzlanyapmiz. Bemalol ofisimizga tashrif buyurib, to'liq ma'lumotlarga ega bo'lib, bundan tashqari hisobchilarga naqd ko'rinishda to'lovlarni amalga oshirib, kvitansiyalarni olib ketsalaring bo'ladi albatta. Xudo xohlasa, aziz yurtdoshlar, Farg'onadan 15 iyulga 985 dollardan, 22, 29 iyulga 1025 dollardan, 14, 21, 28 iyul Toshkent Jidda Toshkent yo'nalishidagi reyslarimizni sizlarga narxini 985 dollardan qilib beramiz. Narxlarimiz eng arzoni, eng go'zali o'zimizda. Bizga obuna bo'lib, videomizga bitta layk bosib qo'yinglar. Madina Munavvarada 100-200 metr masofadagi гостиница, Makka Mukarramada esa, aziz yurtdoshlar, 800 metr masofada 10-12 daqiqalik haramga piyoda kirib chiqsa bo'ladigan гостиница mizga sizlarni joylashtiramiz. Xudo xohlasa, aytilgan гостиница, aytilgan masofa, Xudo xohlasa, avtobuslari ham bo'ladi. Madina Munavvarada ikki mahal, Makka Mukarramada uch mahal o'zbek milliy taomlari. Madina ziyoratlari, Makka ziyoratlari, Qizil dengiz sayohati, Xudo xohlasa, Madina Munavvarada Qubbo masjidi, Uhud tog'i, bundan tashqari Ravzai Sharif, Qur'on bosmaxonasi, xurmo bog'i, Makka Mukarramada Mino, Muzdalifa, Jamorot, Arofat, Savr g'ori, Hiro g'ori va Qizil dengiz sayohati firma hisobidan qo'shib beriladi. Ekranda raqamlar 24 soat xizmatlaringda. Bizda barchasi qonuniy rasmiylashtiriladi. Bundan tashqari O'zbekistonni 12 ta viloyatidan aloqaga chiqib, Telegram orqali pasportlarni tashlab, Centrum Holidays rasmiy hisob raqamiga bank orqali to'lovlarni amalga oshirib bersalaringdan bo'ladi. To'lov emas, oz moz vakolatlarni. Xudo xohlasa, barcha ma'lumotni sizlarga beramiz. 5 kishi, 10 kishi ko'pchilik bo'lib umra safariga bormoqchi bo'layotganlarga tezda videoni yuboringlar. Arzon narxlarga yurib qolishsin. Juda ham chiroyli narxlar, juda ham chiroyli sharoitlar siz aziz yurtdoshlarimizga tayyorlandi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.